Xo'sh, ana endi nima qilishni o'ylab ko'rishim kerak, lekin what the nima narsa bu? Qanaqa Kamaz bu, nima, ikkiga bo'lib tashlanganmi? Uni yarmini kim yegan, bilmasam, what the, judayam g'alati. Bu Kamaz qayerdan kelib qoldi? Yo, men tushunmay qoldim. Bu yerda, qishloqda bunaqa narsalar yo'q edi-ku. Yo, mana nimaga nima qilgan? Yo, nima emas, bu 07 ekan. Va hozir men borib hammani aytib kelaman. Bu yerda nima bo'lyapti? Ha, shunaqa gaplar deng. Ha, shunaqa gaplar. Xullas, biz shu yerda yashamoqchimiz, lekin sharoitimizni ko'ryapsan. Ha, judayam yaxshi, lekin sharoit bir ikkita krovat va bir ikkita narsalar qo'yib olsangizlar, ha, mazza qilib yashaysiz. Mana короче, o'ylasizlar-ku, mayli, sizlarni bezovta qilmay, короче, jigarlar, bu yerda bizda yangi oila ko'chib kelgan, o'shaning uchun ularga sharoit kerak ekan. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar Johana Qasr kanalidasizlar va qaysi kanal bo'lishidan qat'iy nazar kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki man yaqinda 1000 ta obunachidan o'tib ketaman va bundan ham zo'r videolarni chiqarishni boshlayman. Ha, aytgancha, bizda hozir judayam zo'r voqealar bo'lyapti qishlog'imizda. Albatta, har bitta 1000 tadan obunachisi oshiq bo'lgan youtuberga sovg'a tarqatyapti mer. Shuning uchun man o'sha sovg'ani olishim uchun sizlar albatta kanalga obuna bo'lishinglar kerak. Bu uchun esa shunchaki bitta knopkani o'zi yetadi. Так, hozir man uyimda biroz ishlarim bor, o'shalarni qilib olishim kerak. Так, mana житель, assalomu alaykum. Mayli. Kibr bo'lmasligi kerak lekin. Va alaykum assalom. Hozir sizga salom bergandim, eshitmadingiz? Ha, uzr, eshitmabman. Короче, bo'ldi, shu salom bermoqchi edim просто так. Bilmasam, qishloqlarga nimadir bo'lyapti, salomga haligi olmayapti, hayronman. Yaxshisi chiqib fermamda biroz ishlay qolay, chunki fermada narsalar hosil bergan, ya'ni ekib qo'ygan narsalarim, qo'shnimda ham fermasidagi hamma narsa pishibdi, lekin yig'ishtirib bo'lmabdi, nimagadir hayronman. Ha, mayli, bu yerda otlar yuribdi, bega otlar, egasi yo'q. Bu брат nima qilyapti, bilmadim. Так, fermada ishlash kerak edi. Lekin bu yerda nima bo'lyapti? Стоп, стоп. Брат, mana orqadagi Kamazlarni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim, nima qilibdi? Qayerdan kelib qoldi u? Kimga tegishli Kamazlar? Короче, bitta odam olib kelib shu yerga qo'yib, odamlarni pul evaziga mindiryapti. Tushunarli. Minib ko'rdingizmi? Ha, yaxshi ekan, lekin eski ekan, bir ikkitasi брак, nogiron mashinalar ekan. Mayli, tushunarli. Demak, mana bu Kamaz nimaga bunaqa o'rtasidan ikkiga bo'lingan? Balki buni ikki kishi haydasa kerak. Bu yerda Jiguli bor ekan, orqasidan Niva bor ekan. Mana брат turibdi, manimcha egasi bo'lsa kerak. Mayli. Hozir man biroz так ishlarimni qilib olay. Mana shu ishlarim tugagandan so'ng balki men ham haydab ko'rarman yoki haydab ko'rmaymikan, bilmadim, o'ylab ko'rish kerak, lekin agar nogiron mashinalar bo'lsa, bilmadim, qanaqangidir noxush holat bo'lib qolmasligi uchun manimcha haydamaganim ma'qul deb o'ylayapman. Xo'sh, так, kartoshkalarni ham yig'ishtirib olaman. Bugun hosillar yaxshi bo'libdi, chunki oldin bunchalik darajadagi hosillarni yig'ishtirib olmagandim. Shu uchun manimcha ko'p ko'rinyapti menga. Так, okey, hammasini yig'ishtirib oldim. Endi qaytarib ekib chiqish kerak, chunki yana hosil olishim kerak. Voy, tilim sepib chiqib ketyapti. Yangi sep qo'ydirishim kerak tilimga. Qayerda sep qo'yadi, bilasizlarmi? Kommentariy yozib qoldiringlar albatta. Так, xo'sh, mana endi sabzilarni ham ekamiz. Xo'p, mana va mana. Так, ana endi bularni ham. Aytgancha, sizlardan bitta narsa so'ramoqchiman. Sizlarga mana bu eski rusumdagi avtomobillardan qanaqa avtomobil yoqadi? Ya'ni, bilasizlar, 07 bor, 06 bor, VAZ avtomobillaridan, Ladadan, keyin Nexia 1 bor, eski avtomobillardan Matiz, Tico, o'shalardan qaysi biri yoqadi? Bundan ham eski mashinalar bilsanglar, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Man esa har bitta kommentariyani o'qib chiqib, imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Va bu kommentariyalar men uchun juda ham muhim. Так, ana endi mana shu joyga borib ko'rmoqchiman. Lekin to'g'risini aytsam, biroz cho'chib turibman, chunki voy, mana bu avtomobil nima bo'lgan? Pachaq bo'lib ketgan. Qanday haydayman? Yo, manimcha haydamaganim ma'qul, chunki agar mana bu брат tomosha qilyapti mashinalarni. Брат esa o'zini ishi bilan o'zi ovora bo'lib o'tiribdi. Mana брат egasi mashinani. Lekin mana Kamazni hayday olmasam kerak, chunki juda katta, qaranglar. Oho, yo'ldan ham katta ekan. Bilmadim, haydasammikan, haydamasammikan, o'ylab ko'rish kerak. Ha, mayli, nima bo'lsa bo'lsa, haydab ko'raman. Ha, так, mana брат. Assalomu alaykum, брат. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Bu mashinalar sizdanmi? Ha, mendan haydab ko'rmoqchimisiz? Shuni bilmadim, o'ylab ko'rishim kerak, chunki mashinalaringiz ko'rinishi mana 2002 ga bo'lib ketibdi kimdir. Mashinalaringiz ko'rinishidan qo'rqinchli tuyulyapti. Agar menga nimadir bo'lib qolsa, siz javob berasizmi? Yo'q, ko'rinishdan qo'rqinchli bo'lgani bilan, lekin mutlaqo xavfsiz mashinalar. Ha, tushunarli, lekin man baribir qo'rqyapman biroz. Xavotir olmang, ko'p kishi haydab ko'rdi. Marhamat, haydab ko'rishingiz mumkin. Tekinmi haydab ko'rish? Yo'q, albatta. Bittasini minib kelish, ya'ni qishloqni birdaniga aylanib chiqish $100. $100 ga bemalol qishloqni hamma joyiga borib kelsangiz bo'ladi har bitta mashinaga. Bittasi uchun $100, a? Ha, bittasi uchun $100 to'laysiz. Ha, tushunarli. Mayli unda, hozir man uyimdan 1-2 so'm pul olib kelay, haydab ko'raman. Lekin bir tomondan qiziqyapman-u, bir tomondan xavotirlanyapman, chunki aytganimdek, bu mashinalar biroz haydashga yaroqsiz holatga kelib qolgan. Bu esa judayam yomon degani. Так, pul olib olish kerak. Так, beshtami, to'rttami mashina bor edi. Так, $500 olsam, manimcha, beshta mashinani haydab kelaman. Manimcha, bu yoqda beshta mashina yo'q bo'lsa kerak, yana bilmadim. Manimcha, yoki beshta yoki to'rtta bo'lsa, to'rtta ekan. $100 ortiqcha olib kelibman. Mayli, qaysindir ikki marta haydayman. Брат, man pul olib keldim. Hozir birinchi bo'lib mana shu oq mashina haydab ko'rmoqchiman. Aha, pulni sandiqqa soling $100 ni. Aha, так, siz ko'rib turasizda? Ha, ko'rib turibman, soling. Так, mana. Bo'ldi, давай, haydang. Aha, oho, shuncha pul tushgan. Demak, shuncha kishi minib ko'ribdi mashinani. Obbo, men haydashga kelgan paytim kech tushib qoladi. Mayli, kechasi haydar ekanman. Так. Bu mashinani, voy, tagidan oyog'im chiqib ketganmi? What the, g'alati mashina ekan. Lekin yurar ekan, muhimi, qaranglar. Voy, yuryapti. Rostdan man yurmaydi deb o'ylagandim, lekin voy, judayam sekin yuryapti-ku. Bu mashina toshbaqadan ham sekin-ku. Lekin sekin yuradigani ham yaxshi ekan, chunki agar tez yurganda nimadir falokat bo'lardi, ya'ni falokat sizlarni shevalarda, man bizni shevamizda palokat. Nimaga FNP deyishadi, man ham hayronman. Так, asta-asta haydaymiz, lekin taqir-tuqur etib ketdi, eshitdinglarmi? Mani uyimni yoniga mos tushsa kerak, a? Uyimga sotib olaymikan shu mashinani? Yo'q, menga bunaqangi taqir-tuqur mashinalar kerak emas. Man mashina olsam BMW olaman. Voy, mana bu bloklarni man nimagadir qo'limga olib yuribman. Так, eshikni yopaylik. Mana yopildi. Eshiklari ham o'zi ham dabdala ekan. Lekin ye стоп, voy, dabdala ekan, lekin bir tomondan, chunki ko'ryapsizlarmi уже, oho, man tepaga qanday chiqaman endi? Ahay, day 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 day, voy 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 voy, asta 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 asta. Так, так, sotib olaymikan shu mashinani? Tepaga qanaqa qilib olib borib beraman hozir u tomongacha? Man bu yerdan haydash biroz noqulay bo'lyapti, chunki agar yer tomonga tushadigan bo'lsam, yerni o'pirib tashlayapti bu mashina. Judayam g'alati va bir tiyinga qimmat bo'lgan mashina ekan, judayam yomon. Buni manimcha yo'lni tekislashga ishlatsa kerak, chunki hamma yurgan joyini tekis qilib ketyapti. Judayam g'aroyib mashina. Sizlarga maslahatim, bunaqa mashina olib o'tirmanglar, chunki olsanglar agar, так, yer tekislashga foydalansanglar bo'ladi faqat. Qaranglar, shuncha blok, mayli. Muhimi, blok yig'ib olyapman. O'zi blok kerak edi bir ikkita. Брат ga yetib berishim kerak mashinani. Xo'sh, yana qaysini haydab ko'rsam ekan? Bu yerda mana katta KAMAZ bor. Hozircha shu katta KAMAZni haydab ko'raman. Lekin kech bo'ldi. Mayli, kech bo'lsa ham muhimi, tunni qanaqa qilib o'tkazishni o'ylab topdim. Tutun chiqib qoldi. Bu mani aybim emas, shunchaki mashina брак ekan. Брат, to'xtang, mana shu sandig'ingizga mana shu narsalarni solib qo'yay. Bu mashinangiz yerni o'parib tashlar ekan-u. Ha, bilaman, chunki bu Liebherrga barter qilingan mashina. Tushunarli. Так, man sizga hozir yana $100 tashlayman va ana endi KAMAZni haydab ko'raman. Ha, bemalol. Так, KAMAZ sinaymiz. Ana endi, ну, qanday bo'ladi, bilmadim. Oho, bunchalik baland bu mashina. Yurmayapti-ku. Bu, брат, yurmayapti-ku. Ha, buni yoqilg'isi tugagan, boshqasini minib ko'ring. Ha, mayli, так, qaysini minsam ekan? Так, mana bu nimani aniq mina olmasam kerak, motor yo'q ekan. Так, mana shu Jigulini minib ko'raman, lekin judayam eski, zanglab ketgan mashina ekan. Так, yuradimikan o'zi? Да, yurar ekan, judayam tez ekan. Mana bu yoqdi menga. Так, endi bu, voy, yo'q. Tez desam, bu ham tez emas-ku. Obbo. Judayam g'alati mashinalar olib kelishgan, hayronman. Zo'rroq mashina olib kelishsa bo'lmasmikan, a? Mayli, lekin qishlog'imizda shunaqangi sharoitlar yaratilayotgani ham o'zi bir katta baxt desak ham bo'ladi. Bizda bunaqangi mashinalar oldin kelmasdi, yaqinda kelishni boshlabdi. Ya'ni nima desam ekan? Xullas, mashina deyarli yo'q edi qishlog'imizda. Eski bo'lsa ham endi mashinalar bor, juda ham ajoyib. Mana bu yerda yo'l qilib ketgandim tekislab, mana shu joydan qaytib ketaman. Так, ana bu mashina juda ham ajoyib yo'l tekislaydigan mashina ekan. Bundan olib turib, yo'lni tekislab asfalt qo'ysa bo'ladi. Uni yo'l qurilishida ishlaydigan odamlarga berish kerak. Ya'ni sotib yuborish kerak. Juda ham ajoyib mashina ekan. Так, братni mashinasini joyiga o'tkazib qo'yaman-da, uyimga borib uxlaolmasam, kechasi bilan mashinada yurish juda ham g'alati ekan, to'g'risini aytsam. Oson deb o'ylardim mashina haydashni. Так, bo'ldi. Брат, mashinangizni joyiga qo'ydim. Sizga kattakon rahmat. Bir vaqtim juda ham foydali o'tmadi-yu, lekin qiziqarli o'tdi. Ha, rahmat, xursandman. Ha, bo'pti, sog' bo'ling. Man borib endi dam olishim kerak. Uyim mana shu yerda turibdi. Так, uyimga kirish kerak, albatta uxlab olish kerak. Xo'sh. Juda ham kech bo'lib ketdi, lekin mazza qilib uxlayman endi. Uxlashdan avval obunachilar kanalga obuna bo'lishni unutmagan bo'lsanglar bo'ldi. Bugungi video mana shundan iborat edi. Kech bo'ldi, uxlab olishim kerak. Shu uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.